أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله سبحانه وتعالى ما عدد الله رحمه الله رسول أكرم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يصل الله السلام عليكم أزيز المؤمن مؤمن مسلم robbil alamin barchalarimizni tutayotgan ro'zalarimizni qilayotgan ibodatlarimizni xayr ihsonlarimizni o'zini dargohida qabul qilsin balolardan ofatlardan bizni yurtlarimizni alloh subhanahu va taolo o'zi uzoq qilsin hurmatli aziz mo'min musulmon aka ukalar opa singillar mana ramazon oyini birinchi 10 kunligi nihoyasiga yetib ikkinchi 10 kunligi ham vaqtlari o'tib ketyapti ro'zalarni tutyapmiz ammo ulamolarimizni ko'rsatgan ko'rsatmalari bor qur'oni karimdagi oyatlarga hamda payg'ambarimiz muhammad mustafa sollalohu alayhi vasallamning hadislariga ko'ra aytishadiki ashrul avaxiri avahiri ramazon oyidagi oxirgi o'n kunlik ramazon oyidagi oxirgi o'n kunlik bu eng afzal kunlar eng afzal tunlar ayniqsa eng afzal tunlar deb nomlangan شنك الله سبحانه وتعالى قران الكريم دا. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. ألبتة أنزلناه تشردي تشردي أن نحسد مخسد قران الكريم قران الكريم الله سبحانه وتعالى في ليلة القدر ليلة القدر كيشاسد بز قران الكريم الله سبحانه وتعالى قران الكريم دا. مرحبا تخليتها. الأشر الأواخر oxirgi o'n kunlik umrni nihoyasi chiroylik amallarni xotimasi chiroylik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar inaa amallar niyet. niyatga ko'ra va yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam hadisda Innamal a'mal bil Innamal a'mal bil vati amallar xotimasiga ko'ra e'tiborlidir amallar xotimasiga ko'ra e'tiborlidir ba'zi bir odamlarni ko'rsangiz amallarni boshida boshlagan vaqtlarida juda ham alanga o'tga o'xshab juda tez boshlab ketishadiyu ammo nihoyasiga yetganda oxiriga yetkaza olishmaydi shuning uchun ulamolarimiz aytishadi doimo amallarni oxiri go'zal masalan bir inson umrini e, ba'zan xato kamchilik bilan o'tkazishligi mumkinu ammo umrini nihoyasiga yaqinlashgan sari alloh taologa yaqinlashadigan bo'lsa boshidagi gunohlari kechiriladi, oxirisi hisobga o'tadi xuddi shuni singari ramazon oyini boshlaganimizda ham e, ba'zan xato ba'zan kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lishimiz mumkinu ammo ramazonni oxirini chiroyli nihoyalaydigan bo'lsak birinchi va ikkinchi o'n kunligi mana shu oxirgisiga qarab belgilanadi biz inshaalloh oxirgi o'n kunlikka qarab ketyapmiz oxirgi o'n kunlik eng afzali birinchi o'n kunlikdan ham ikkinchi o'n kunlikdan ham ko'ra eng muhimi oxirgi o'n kunlikka yani nabiyi sallallohu alayhi vasallama yuhyi lalahu va hadisda aytiladi rasululloh sallallohu alayhi vassallam tunlarini qoim bedor holatda o'tkazar edilar va ayollaridan uzoq bo'lar edi degan hadis bor nafaqat bir ikki balki rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'n bir turmush o'rtog'i bo'lsalar e, tirik vaqtlarda to'qqiztasi bilan birga yashagan bo'lsalar mana bu to'qqizta ayollardan uzoqlashib balki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam robbil alamiga yaqinlashib xossatan oxirgi o'n kunlikdayaqinlarini qavm qarindoshini uyg'otar edilar o'zlari ahli oiladan uzoqlashib ibodatga mahkam bo'lar edilar va tunlarini bedor o'tkazar edi edilar degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini aytgan hadislari bor siz bilan bizga alloh subhana va taolo mana shunday imkoniyatni beryapti qabr ahlidan so'rang deydi ulamolarimiz qabr ahlidan so'rang agar ular ramazon oyida qaytib kelishganda nima qilishgan bo'lar edi siz bilan biz hali qabr ahlidan emasmiz balki biz hozir tirikmiz va alloh va taolo bergan ne'matlarni ustida yashayapmiz biz qur'oni karimni deyapti de alloh taolo laylatul qadr kechasida tushirdik oxirgi o'n kunlikda qadr kechasi bor laylatul qadr kechasi ming oydan sakson uch yildan afzal sakson uch yildan afzal bo'ib ham yoz oylarida hozir hech qancha vaqt ketmaydi mana shu sakson uch yildan afzal narsani oxirgi o'n kunlikni ichida topib olsak bo'ladi qaysi kunida toq kunlarda degan so'zlar bor juft kunlarda degan so'zlar bor ammo oyni chiqishligiga qarab bir yerda ertaroq bir yerda kechroq chiqqan bo'lishigi mumkin toq kunlar güller, juft kunlarni ajratish ham qiyin bo'ladi demak laylatul qadr oxirgi o'n kunlikning hammasi laylatul qadr oxirgi o'n kunlikning hammasi bo'lishligi mumkin shuning uchun biz jamoatlarimizga mo'min musulmonlarga eslatamiz mavsimda turibmiz ibodat qiladigan joyda ibodat qiladigan zamonda ibodat qiladigan va qabul bo'ladigan duolar qabul bo'ladigan alloh taologa eng yaqin bo'lgan alloh taologa eng suyukli bo'lgan oy eng suyukli bo'lgan tunlarda turibmiz va vaqtlarimizni bekorchi televizor ko'rishlik bilan yoki bekorchi so'zlar bilan g'iybat tuhmatlar bilan o'tkazib yubormaylik balki vaqtlarimizni mana bu ibodat bilan o'tkazaylik alloh taolo xossatan ramazon oyida qur'oni karimni tushishligini tanladi va qadr kechasida to'lig'icha rasululloh sollallohu alayhi vasallamga lavu mahfuzdan birinchi osmon dunyosiga qur'oni karim tushirildi bir ikki kun ichida darrov de, bu ramazon ham o'tib ketadi ammo ibodat qilib olgan insonlar إن شاء الله 83 أُجِّيلِكِ إبادتنا ألشد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته